Amaki, keling, non beraymi? Ey, men qara, oldiga chiqaverma, kerak odamdan oladi o'zi. Kelinglar, non beraymi? Issiqqina patillaman mana. Nechta soling? Salar lokatsiyani yaxshi qaramayapsanlar. Mana shu yerda ham sotiladigan joylar bor. Amaki, non oling. Maktab bolasisan, non sotib yuribsan. San ota onang ishlamaydimi? Xo'jayin yosh bola ekan, chalg'imang, man betlarni hal qilaman. Yuring, bir ko'rib chiqamiz. Saralashma. Bolam, otang qayerda sani? Amaki, otam olamdan o'tganlar. Uni ustiga onam ham kasalli. Singlimga maktab forma olishim kerak. Xo'jayin ko'proq non sotmasang, ishdan haydaveraman deyapti. Iltimos, non oling. Manga qara, Botir. Bir kunda ishchilarga nechta non olyapti bular? 150 ta, 200 ta otidi, xo'jayin. Ertadan mana shu boladan olinglar. Shu bolaga bo'lsa savdo. Xo'p bo'ladi, xo'p. Amaki, rahmat. Keling, non kerakmi? Keling, yopilgan ham patr ham bor. Aka, sizgachi non Amaki. beraymi? Ye, keling aka, non beraymi? Yopilganmi yo patr beraymi? Yo'q, non shart emas. Oldingizda bitta yosh bola non sotardi. Ko'rinmayapti, yo bugun ishga chiqmadimi? Ha, umi? Ha, ishdan haydashardi xo'jayini. Ha, o'zimizda ham bor nonlar, nechta qilib beraylik? Menga qara, Botir. Ishxonaga nonni mana shu boladan olayotganmidilaring? Xo'jayin, o'sha kuni oldingizda qolibdim manu, esimdan chiqib qolibdi-da. E, akalar, sizlarga non kerakmi? Anavi bolani qidiryapsizlarmi? Anavi bola kerak bo'lsa, ey Bilol, ana mashinani baloni qaray turibdi. Sani so'rashyapti. Bolam, uzr. Nima uzr so'raysiz? Hamma ayb o'zimda. Har kuni ko'chaga chiqib ketayotganimda onamni, singlimni rizqini bergin deb so'rardim. 150 ta, 200 ta non sotardim, a? O'sha kuni sizga ishonib qolman-da. Mayli, uzr, amaki.